assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi mavzuyimiz global korrupsiya ijtimoiy madaniy inqiroz sifatida o'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashning ijtimoiy g'oyaviy asoslari deb nomlanadi quyidagi rejalardan iborat korrupsiya tushunchasining ma'nosi shakllanish tarixi diniy va ilmiy manbalarda korrupsiyaga munosabat o'zbekiston respublikasining korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi qonuni o'zbekiston respublikasi prezidentining o'zbekiston respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashish tizimini yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risida ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirma yettinchi maydagi pf ellik yetti yigirma to'qqiz son farmoni uchinchisi korrupsiya shakllanishining sabablari korrupsiyaning shakllari va turlari to'rtinchisi ta'lim va fan tizimidagi korrupsiyaning oqibatlari beshinchisi g'arb olimlari korrupsiya haqida dunyo va o'zbekistonda korrupsiyani bartaraf etish mexanizmlari deb rejalar tuzilgan korrupsiya bu jamiyatni turli yo'llar bilan iskanjaga oladigan dahshatli illat hisoblanadi mazkur illat demokratiya va huquq ustuvorligiga asoslanib inson inson huquqlari buzilishiga olib keladi bozorlar faoliyatiga to'sqinlik qiladi hayot sifatini yomonlashtiradi va odamlar xavfsizligiga tahdid soladigan uyushgan jinoyatchilik terrorizm boshqa hodisalar ildiz otib gullashi uchun sharoit yaratib beradi korrupsiya buzmoq degan ma'noni anglatib shaxslar tomonidan ya'ni mansabdor shaxslar tomonidan unga berilgan mansab vakolatlari huquqlaridan o'zlarining shaxsiy manfaatlarini ko'zlab qonunchilik axloq qoidalariga zid ravishda foydalanishni anglatadi o'n sakkizinchi asrning ikkinchi yarmiga kelib jamiyat davlat boshqaruv apparatining ish sifatiga tobora ko'proq ta'sir ko'rsata boshlaydi bu o'sha davrda qabul qilingan bir qator qonun hujjatlarida ham o'z aksini topgan jumladan bir ming yetti yuz sakson yettinchi yilda qabul qilingan aqsh konstitutsiyasida pora olish aqsh birinchi prezidentini impichmentiga tortish tar, mumkin bo'lgan ikki jinoyatning biri sifatida ko'rsatib o'tiladi yirik mutaxassislar quyidagi faktorlarni korrupsiyani yuzaga keltiruvchi omillar sifatida ko'rsatadi ikki xil ma'noni anglatuvchi qonunlar ushbu vaziyat huquqni qo'llovchi mansabdor shaxs tomonidan qonunlarni turlicha qo'llash imkonini yaratadi shuningdek ayrim mutaxassislar jinoyat ma'muriy qonunchilikdagi vilka sanksiyalarni ham korrupsiyaga qulay sharoit yaratish mumkinligi haqida fikr yuritadi ya'ni sanksiyaning aniq miqdori yo'qligi <laughs> sudyada uni o'z xohishiga <laughs> qarab qo'llashga sharoit yaratib beradi aholining huquqiy savodxonligini pa pastligi ham korrupsion holatlarni keltirib chiqarishga sharoit yaratib beradi va bundan tashqari mamlakatdagi siyosiy vaziyatning notinchligi ham xalq orasida mansabdorlarga nisbatan turli xil axloqiy qonuniy jihatdan zid bo'lgan maqsadlarni keltirib chiqarishga sharoit yaratadi bundan tashqari ijro hokimiyatining birligi tamoyilini buzilishi e, ichki nazorat tizimidagi kamchiliklar tashqi nazorat tizimidagi kamchiliklar saylov tizimi orqali kurashish jarayonlari ham mana shunday sharoitlarni yaratib berishi mumkin singapur davlatida bir ming to'qqiz yuz oltmish beshinchi yilda mustaqillikka erishgach korrupsiya darajasi eng yuqori bo'lgan lekin bu illatga qarshi o'tkazilgan bir qator tadbirlar davlatda korrupsiyani minimal darajaga tushirishga olib kelgan ikki ming uchinchi yil to'qqizinchi dekabrda meksikaning merida shahrida korrupsiyaga qarshi kurashishda davlatlar o'rtasidagi aloqalarni yanada kuchaytirish maqsadida uch kun davom etgan korrup konferensiya tashkil etiladi bu konferensiya davomida yuzdan ortiq davlat tomonidan korrupsiyaga qarshi xalqaro konvensiya imzolangan o'zbekiston respublikasi birlashgan millatlar tashkilotining korrupsiyaga qarshi konvensiyasiga ikki ming sakkizinchi yil yettinchi yildagi bir yuz ellik sakkizinchi sonli qonuni bilan qo'shilgan bo'lib ushbu qonunga muvofiq o'zbekiston respublikasining bosh prokuraturasi ichki ishlar vazirligi milliy xavfsizlik xizmati va adliya vazirligi korrupsiyani oldini olish bo'yicha aniq chora tadbirlar ishlab chiqishi ularni amalga oshirish boshqa ishtirokchi davlatlarga yordam ko'rsatish mumkin bo'lgan organlar sifatida belgilab qo'yilgan islom dinida ham qaytarilgan illatlardan biri sifatida tamagirlik poraxo'rlik bu korrupsiya hisoblanadi bu so'zni arab tilida lug'aviy shakli shakli mavjud bo'lib bu so'zlar korrupsiya ma'nosiga qo'shimcha ravishda buzilish nizom tartibini buzish aynish kabi ma'nolarni ham anglatadi jumladan muqaddas kitob qur'oni karimda e, mollaringizni o'rtalaringizda botil bilan yemangiz ya'ni botil yo'llar bilan yemangiz shuningdek bila turib odamlarning haqlaridan bir qismini gunoh yo'li bilan yeyish o'zlashtirish maqsadida uni hokimlarga havolai etmangiz degan e, sura oyatlar ya'ni baqara surasinig bir yuz sakson sakkizinchi oyatida ta'kidlab o'tiladi o'zbekiston respublikasi ikki ming sakkizinchi yil yigirma sakkizinchi avgustdan boshlab bmtning korrupsiyaga qarshi konvensiyasiga qo'shilib ikki e, ming o'n yettinchi yil o'n yettinchi iyun oyida mamlakatda korrupsiya va u bilan bog'liq jinoyatlarni o'rganish maqsadida so'rovnoma tashkil etadi o'ttiz yettiyu olti foizi tomonidan sog'liqni saqlash korrupsiya eng ko'p kirib borgan tizim sifatida e'tirof etiladi ho'p xalqaro korrupsiyaga qarshi kurash tashkilotining ikki ming o'n sakkizinchi yilga korrupsiyani qabul qilish indeksi ə, dagi raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak o'zbekiston yuz ballik indeks bo'yicha yigirma uch balni olib jahonning bir yuz sakson davlati orasida o'tkazilgan tadqiqot natijasiga ko'ra bir yuz ellik sakkizinchi o'rinni egallagan bo'lsa bu ko'rsatkich ikki ming o'n to'qqizinchi yilga kelib oz bo'lsada o'zgardi ya'ni o'zbekiston bir yuz ellik uchinchi o'rinni egallab yigirma besh bal bilan yuqori pog'onaga ko'tarildi ikki ming o'n yettinchi yil uchinchi yanvar o'zbekiston respublikasida korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidai qonun qabul qilindi ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirma yettinchi mayda o'zbekiston respublikasida korrupsiyaga qarshi kurash tizimini yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risida farmon imzolandi 20. ikki ming o'n to'qqizinchi yigirmanchi yillarda korrupsiyaga qarshi kurash davlat dasturi qabul qilindi va ushbu dasturdan kelib chiqib korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha respublika idoralararo komissiya tarkibi tuzildi korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida faoliyat samaradorligini oshirishga qaratilgan chora tadbirlar ishlab chiqildi e'tiboringiz uchun rahmat